Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel âkibatu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi et-tayyibin et-tahirin. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de idh hedeytena ve hab lana min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena ighfir lana zunubana ve israfana fi emrina ve sebbit aqdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Amma ba'd. Biz yuqorqi babninki, yani ikkinchi faslinki fi alfaz at-talaq al-muqayyadaninki qayerdiroq ve amma ta'liq at-talaq bi-shart al-majhul al-wujud degan yerni boshlaymiz. Talaqni mutlaq demaydi, birer shartga, birer narsaga chetib qo'ygan ahvolda hukmini bayon qilib o'tdik. Endi hozir talaq so'zini tepilishi, bo'lish bo'lmaslikdan noma'lum bo'lgan bir shartga chetib qo'ysa, hukminin bulduğu degan masala. Ve amma ta'liq at-talaq bi-shart al-majhul al-wujud fa in kana la sabila ila ilmihi misla an yaqula. Biz uni bo'lgan bo'lmaganligini bilish mumkin bo'lmagan bir narsa bo'lib qolsa bu. Masalan, in kana khalaqallohu al-yawma fi bahr al-qalzami hutan bi sifati kaza fa anti talib. Allah Taala sizning dengizda bugun manda sifatli bir baliq yaratib qolgan bo'lsa, diyen bilir. Tutkağın bolsa siz talak. Unda sıfatlı bir bölükünü yaratmalı biz nereden bilemeyiz? Bilemeyiz. Lakin bu bilişi namalım boğan. Bunda bir şerki çetip boğan ahval. Bahrul Qalzam kızıldınız. Bu anımızda atayken. Fela khilafe a'lamuhu fil mezhebi. Haysi mezhebte? Maliki mezhebte. Emme talaka yaka'u fi hada. Bunda ahval bulup kalsa biz onu bilemeydiğen bir nasıl olayım bu? Talak düşüdü deymiz. Maliki mezhepte talak düşüdüğanlıkta talaşlar düşüyor. Ve amma in allaqahu bi şey'in yumkin an yu'lama bi khurujihi ila al-vujud. Hem de bunun boğallıkını bilaleydiğen bir işe çetip koysa talakla. Manda bulup kalsa talak diyelim. Mesela in veladti unsa fa enti talak. Kız tutup kalsan, bu da kız tuğudan bolsan sen talak deptimiz. Yani kız tuğudanlıkını şu balını tukkan çağda bilemez, mümkün. فإن الطلاق يتوقف على خروج ذلك الشيء إلى الوجود. Körelmeninki, fırsatın sırtı çıkışığı bağlı. Şuna çıkan iken doktorlar kız tuğdu, oğul tuğdu, deplam dedi şu çağda məlum buldan geldi. Eğer kız tuğup kalsa talak düşüdü o. Çünkü kız tuğuşka bağlap koydu. Oğul tuğsa talak düşmeydi o. وَأَمَّا إِنْ حَلَفَ بِالطَّلَاقِ أَنَّهَا تَلِدُ أُنْثَى. Anda şartlan talakını kız tuğuşka bağlap koyduğu ahval var. Bir yerde bir kasam var. Kasam boğan için bir yerde takdir meselesi kasamına kilip çıktı. Şu an talih kımmat dolu iken kasam kuttu. Bu kız tuğdu bu. Vallahi ben kız tuğsa ondan talak kılımı degende bir mezmun babının içinde. Aşının sözüge kartta cezalaştığı ibaret. Yani kız balığı yaktı boğalılar. Allah Teala'nın iradesi yanında narazı oğallıkta bir evvel boğasın. Edeple talak şu değmezdir. Ya da ve indigen var, bazının yok, bazının var. Şimdi öyle de unsa yine demek bu kim kız tuğsun tuğmusun şu çağ şu sözün diyen çağırdılar talak çıkıp gidiyordu değmez değil. Nima uchun desa bu jazo. Agar invalidlik bo'lsa deganda ko'rib qolsa boshqa iborat o'xshashlik qildi. Qiz tug'di, agar qiz tug'may qolsa men cho'qim ayında bir ma'noda. Yani bu cho'qim qiz tug'di. Yigirma shu hamma balni qiz tug'ib kelgan bu. Mushqati bu cho'qim qiz tug'di bu. Agar qiz tug'may qolib qolsa mana talaq qilib o'tim buni. Demek buna keskin işencim var buna qiz tug'di. O'zidan keskin işenci borligini ifodalamoqchi. Biz Uyg'urcha deymiz, agar bunda bo'lmasa qulqimni kesib berma deymiz. Yani bek işenci bo'lgan narsa deymiz-ku. Shunga o'xshash demakchi ekan bu. Hozir bu ta'liq bilan asas bek chetish emas, lekin asraqamda bunda qiz tug'ish degan gapni, yani bundaki qiz tug'ishga sal anda qasimga chetib qolganlik uchun bu ta'liqqa hozir bog'lab qo'ydim. Hozir masalan falan usturati cho'qib deb qasam. Ras usturati deganda chiqdi. Lekin biz shu top tugab qilishlar shu gapni degan chaqlar buni adablar ekanmiz. Eniki chaqni bizni soldi ekanmiz. Nima uchun? Sen ma'noda xuddi endi g'aybni bildirgandagi planni baklamamda yaqtumay bu yangi ketishni orzu qilgandak, ha? Manda nima qilding deb taski bizni shu chaqdan so'zlaymiz. Ma iboratni to'g'ri ekan. Ha, to'g'ri ekan. Yani bunu da böyle. Ve amma in halafe bit talaq enha talid unsa.
Yani çokum bu ayol qiz tug'di. Agar bo'lmasa men ayolni taloq qildim. Agar unda qiz tug'ma o'g'il tug'ib qolsa, deganim rost chiqmasa, ayolni taloq bo'lsin debdi. Fa inna talaq fil hin yaqa indahu. Demak, shu cham o'zidan taloq chiqib ketadi dedi. Lekin uning qiz tug'ishiga qarab o'tmaymiz. Biraz çıksın. Rost chiqsin, chiqmasin, taloq shu yerdan chiqib ketdi. Çünkü bunu edeplemek-çimiz. Ve in veladat unsa kim onun digindek rast çıkıp qalsa mı ayol talaq qilib ketib qolgan bo'ldi dedi. Shu ibora to'g'ri ekan. Va ka'anna hada min bab at-taghlid. Bu xuddi ashan qarta aning gapini biz yomon ilib jazolagandek, ig'roq jazo berib o'tgandek ishdan iborat. Wal qiyas yujibu an yuqafa at-talaq ala khuruj zalika shay. Qiyas bo'yicha desak, shu ayolning tug'ib, shu farzandning vujud chiqishiga qarashli bo'lish kerak. Biz qarasak uni qiz tug'ib qolsan, sen taloqning joyi, qasiming joyi chiqqan bo'ldi deb nima demay, agar qasimi ta'til chiqib qolsa, u chog'da andin ayolning taloq qilib ketdi ya kafarat deganda buni qilsak bo'ldi. Va min qawli Malikin innahu idza awjaba الطلاق على نفسه بشرط أن يفعل فعلا من الأفعال. Manda qilsam ayolim taloq desa, o'ziga taloqni vojib qilib olsa deydi. Men manda qilib qolsam ayolim taloq bo'lsin. Ikkinchi masalan tamoq chekadigan bo'lsam ayolim taloq debdi. Annahu la yahnat hatta yaf'ala zalika al-fi'l. Demak, ash tamoqin chekib qolgan qadar bu qasimini buzmagan bo'ldi. Unga taloq ahvolim bo'lmaydi, kafara degan bo'lmaydi. İş caizlik ediyordu. Yani bunda kıldığım bu olsam ayağım talak diyemsiz mi? وإذا أوجب الطلاق على نفسه بشرط ترك فعل من الأفعال ما مثلا قدام دقت بوما bayatın kısmı tamamen çekip kalsın ne işte? İşte kılıç. Mavam da bundan hadi versek tamamen taşlamasam ayağım talak diyelim. Yani terk. Yani taşlayman demek ki. Taşlamayı kalsam ayağım talak diyelim. Terk fi'lin min el-ef'al bir işine kımmayman demek ki. Bu da tamamen taşlaş ne? Tamamen çekişin. Tamamen çekip kalsam ayrım talak. Bayatın da diyenge bağlı. Çekip kalsam. Taşlamasam neyinge? Tamamen taşlamasam ayağım talak. Hazır yukarıdakiler hiç kısım takadımsa kılmaydı. Yukarıdakisine eyyef'ale fi'alen minel ef'al. Yani tamamen çekip kalsam, manda kılıdığım bolsam ayağım talak diyeyim. Mağalını manda kılmaydıgan bolsam neyinge? Terki fi'lin minel ef'al. Hadi ben bunu ne kıldım? Düşündüm. Tamakin taşlamasam depti. Düşünün bunda deptirler de bunu düşüngünüm boyunca. Tamakin taşlamasam ayağım talak depti. Yani bu fe innehu alel hint hatta yef'al. Bu taşlaş diyen terk diyen o'zi fi'l mi emas mı? Babir mesele. Ya terk diyen fi'l emas, deyishim mümkün. Şuna hazır bir adam mesela bu tamakin taşladı ya taşlamadı deb qachon deyalamiz buni? Bunun bir vaqti bormi mesela? Ya bir yil qadar dedimi, ya umr bo'yi dedimi? Bu bir tutumsiz gap bo'lib qoldi dedi. Mush odamning zodi qachon biz tamakini zodi tashladı bu deyalaymiz. Bunun oxirgi nuqtasi qachon deb joyiga bog'lamoqchiman. Mesela bu tamakin taşlamasam ayağım talak dedi. Ama bu taşladı ra. Hem de ayağı talak bulmaydan manın gepa beka buldu dedi ama kaçar. Bunda bir nimini hazır ya to'xtatimiz yoki to'xtatmaymiz degan bir masala chiqdi. Mana hatta yef'al. To'kan bu sakrat tushgan qadar o'lsam da tashlabdi deyalaymiz. Agar vaqt belgilmasak, bu yani şu taşlamay çekiş ihtimali bormi? Shunda o'ni kim? Fa'inna al-hins hatta yef'al degani tag ashini qiygan qadar bu qasimini buzish ihtimali bor. Zay desa buzoladigan holatda. Qasimini tumaslik ihtimali bor. O'lganga qadar bir qatim chekishi mumkin. Yani tashlamadi degan gap chiqadi bu. Shunda buzish ihtimali bo'lgan ekan bu munda uch muddat davomlashaveramdi buzashi. Qachon nima qilish taloq shida qarab o'tiramdik ya bir vaqt belgilab degan gap chiqdi. Va yuqafu indahu an vat'i zawjati. Demak Imom Malikning nazarida bunda nima qilgan ekan? Bu odam taloqni bir ishni qilmayman. Agar qilib qolsam bunda taloq degan ekan, bu ishni qilmadi degani biz uning vaqt belgisi bo'lmagan ekan, ayolini yaqin kelmay tursan deymiz. Qanday o'qimasin tashlab bo'lganligini tamokin. Shu ishni ijro qilgan qadar
Shu ishni qilgan qadar. Lekin masalan bugun biz endi qilmabsa, endi ayolinglar biltirasa as qilishi mumkin. Gapiga asosan taloq qilib ketgan. Undan bir vaqt belgilash masalasi kelib chiqdi deb. Lekin shunga biz ayollar yaqin kelmay tursa dedik. Ayollar yaqin kelmaydi o'lgicha hamda shu ehtimol bo'lgan kim o'lgicha ayol bilan bilmay o'tib ketamdi. Mumkin emas. Faynimtana an zalika al-fi'l akthara min muddati ajal ila duriba lahu ajal ila. Agar ayollar yaqin kelmay to deb ayirtirganmiz deylan buni. Ayirayotgandan keyin bu 4 oydan jiqroq muddat oylarga yaqin kelmaydi tursa, shu arliqdan tamay chekmidi bu. Oyinda 4 oyda ortiqroq biz ayirayotdik. Bu o'zi tashlamasam ayolni taloq degan bo'lishi tavakini zodi tashlab keldi. Tudi bu. 4 oydan ortiqroq ashunda tamakini zodi qo'liga olmay tashlagan holat kelsa, bo'ldi deyken. Demak, shu 4 oyni biz bekitib bergan bo'ldik emas. Walakin la yaqanda hatta yafutal fi'l in kana mimma yaqa fawtu. Ama ma boshqa gap. Hozir gap tugdi. Ya'ni 4 oydan jiqroq vaqt chidab o'tkazilsa shu, tamakini tashlabsa, tamakini tashlagan bo'ldi. Sen gaping o'zingning so'zda turgan bo'ldi. Deb taloq tushmidi, hamda aylangan bo'ldi. Endi ba'zi ishlar bu menda bir mo'rt keldigan. Mesela falanı toyu qatnashib qalsam, ya qatnashmasam degandek. Yoki o vaqtida o mo'rash qatnashib qalsam degandek mesela. Yoki Navro'z bayramini tabriklab qalsam degandek mesela. Bu menda o'tib ketilgan. Ma'lum bir vaqti bor bir narsa. Buni muddati emas. Ya mancha deb aniq bir narsa deyiladi. Tavagini tashlasam deganimda shu umrning oxiri o'lgani qadar shu ehtimollik bor edi. Bunday ahvolda ish o'tib ketganga qadar, mesela falanning to'yi qatnashib qalsam, ayrim talaq debdigan. U to'y bo'lib bo'ldi. Ish tugadi. Qatnashmagan bo'ldi. Ya'ni buni gapida qanday tug'anligini biz ash ishni qatnashmay o'tkazayotganligidan gapi turdi deyildi. Chunki bu bir ma'lum bir vaqtga bog'lanib qolgan bir ish bo'lg'achqa. Olmayman debdigan, o vaqt o'tib ketdi. Tamam bu. Olmadi mana deymiz. Bir qatim nima qilish bilan qilmagan bo'ldi shuni. Olmayman degandan keyin. Bu shu at-tark fi'lmi emasmi degan masala chetdi. Usul fiqhida biz uyg'urcha ifodalashda ojiz keliyotimiz hozir. Qilmaslik qilishmi ya bu qilmay hech ish qilmay bunda jim turganlikmi? Ya qilmaslikni qilish bilan deyman. Shu ndavata tark fi'l deymiz. Qilmaslik degan qilish va qilsa at-tark fi'lun deymiz. Wa min al-ulama'i man yara annahu ala barrin hatta yafut al-fi'l. Hada vaqt belgilangan ishlar. To'y to'kin, endi bayram, shuna bir vaqti inib bo'lgan bir ishga shu vaqtda shu ish qilindi, undan keyin qilmaydigan. Bunda bir ishlarga chetib qo'ygan ahvolda, shu ishning vaqti o'tib ketganga qadar bu qism tug'an bo'ldi deydi. Ba'zi olimlar. Walakin la yaqa indahu hatta yafut al-fi'l. In kana mimma yaqa fawtuhu. Adra ila ulam nasasın. Yani in kana mimma yaqa fawtuhu. Mesela to'y to'kin, bayram va kazalday. La yaqa'u indahu hatta yafut al-fi'l. Yani onu ila muddete çok ay bektirmemiz. Mesela ögürlükka indi bir yangi yil bayramı bo'lgan bo'lsa, yangi yil bayramı bir tabriklash uyushtirilgan bo'lsa, mushunga bormaydigan bo'lsam, taloq deb turamiz. Berishni tashlamasam deyli. Aşa tabriklash berishni tashlamasam, taloq debdi. Demak bu 2 kun o'tgandan keyin bu ma'lum bo'ladi. Bu bordim bormadi bu? O tabriklash bo'lib bo'ldi. Qaraymiz. Borgan bo'lsa, ayol taloq. Bormagan bo'lsa, tashlagan bo'ldi. Ve min al-ulama man yara annahu ala barrin hatta yafut al-fi'l. Demek alimlardan bazıları zat ish to'liq o'tib ketganga qadar zat bu qasm tug'an bo'ldi ekan. Bu hozir o'sha Imom Malikning shu qarashiga o'xshash gap, yuqoriga o'xshash. Lekin mana bu boshqa alimlardan bu deydi. Ava Imom Malikning qarashi va min al-ulama degani boshqa mazhab olimlardan bu shunga o'xshash qaraydiganlar bor demakchi. Shu tabriklash butun tugab, mimol uzab, so'rin taqab bo'lgandan keyin shu chaqqa qadar bormay tura olsa, shu zalg'an. Bormay tura olsa, berishni tashlagan bo'ldi deydi. Bir yosh qasm tug'an bo'ldi. Qasm tug'an bo'ldi. Ve o ayol taloq bo'lmadi hozir. Lekin hamda tabriklash 4 soat davomlagan bo'lib, 2 soat o'tgandan keyin berib qilish mumkin. So'ng yafudal fi'l dedi. To'liq shu so'rin taqab bo'lgan qadar bormay tura olsa, berishni tashlagan bo'ldi deydi. Va in kana mimma la yafutu kana alal birr hatta yamut. Unda vaqti belgilangan ish bo'lmay, vaqti ochiq bir ish bo'lib qolsa, qilmay tura olsa, o'lgan qadar qasmda tug'an bo'ldi ekan. Lekin qachon sakrat tushgan qadar shunda qilsa, taloqlab ketadi. Qilishni tashlab qolsa deydi.
İmam Malik rahmetullah nerede vakit yok. 4 ay belgilep koydu. Malçı olsa belgildi. Belgildi de. Şu ölgen çağda biz anda kılıçını taşladı bana diyelim. Bu mesela her anda kılıç ihtimali var. Taşlamaslık ihtimali bo'lgan ekan, o çağda cezim kılanmayız. Öyle iki mazhabdan oturup para çıktı. İmam Malik bilen Cumhur'dan mesela şu vakit belgilengen işkarta okşaş çıktı. Lekin vakti belgilenmegen iş bo'lib kalsa, bu İmam Malik 4 ay müddetli bir ayrıtımız dedi. Çünkü biz o 4 ay ya mançak aydan ilgiri bu çekiştiğe işini kılmayma diye şu kılmasını emel kılalı diyemeyiz biz. Çünkü hem de emel kılalı dep bir şeyimizi bir saattin ki çekip koyuşu mümkün. Daha ki bu kıygan kaçan buldu emel kıygan buldu olsa ülgende emel kıygan buldu. Ülgüçe çünkü öteki kese turaldı bana kasımın noçikeyim deyimiz. Kıyallılar terkil fiyalının oturiki paraktın kelip çıktı. Ve min hâzel bâb ihtilâfuhum fi teb'idil mutallaka. Mutallaka diyen talak kılıngan ayal. Talak kılıngan ayalına talak kıygan çağda bunun bedellerinden de paçılaştığını ibaret. Kolunuz talak, dümbünüz talak, beşiniz talak diyende. Ama teb'idil talak ya ki talakın üzünü paçılatış. Yerim talak, 3'ten 1 talak, 4'ten 1 talak diyendir. Yani talak kılıçkı çıdımay ağlarında paçılar neyleydi işin ki. Talak deyişke çıdımay. Talak dönüsteki talakını verip közü sırlagan diken müddet bizde dektiray. Ve irdafı talak ala talak. Yani talak kılıp akıdırla bir talak bileşmez. Hoş talak deyler mi? Yani iki sağlamlık durumu diyende. Ama meseleti tab'idil mutallaka ayalını talakkiyan çağda bedenini açılap talakını bir bedenine karta kılıp onda kılış. Feinne maliken kal idâ kâle yeduki ev rizluki ev şa'ruki talikun tullikat aleyh. Bedeninin bir parçası dışında karta talak kıysa aşı ayal zadı bütün vücudundan talak var. Sen onda parçalap onun kolunu tutmaydan başkalarını tutay. Dizini tutay diye olmayla. Bir bütün beden var. Kâle Ebu Hanife rahimahullah la tutallaku illa bi zikr udvin yu'abbaru bihi an cümletil beden. Kerra'si vel kalbi vel farc. Bütün bedenge karta işitilgan biraz söz olup kalsa, mesela kallese, beşe mesela, yüreke, kalbe, öğreti degandek narsa olup kalsa, vecih degan mübarek. Vecih deganni zatda işitilgan varmız mı? Ya rakaba degan bo'ldi mesela, fakku rakaba, tahrir rakaba dedi, lekin shu bütün bir kulni degan. Bunda bo'lib qolsa, u chaqda talaq bo'lib ketadi. Agar unda ishlatilmaydigan so'zni qilib qolsa, talaq bo'lib ketmaydi. Yani o kolumuz talaq, sha'ruki talaq, timiqimiz talaq degan talaq bo'lib ketmaydi. Va kadalik tutallaq indahu idza talaqal juz'a min had. Yani ayoldan bir parçani talaqdir. Unda o'sima talaq bo'lib ketadi. Parchalanmaydigan narsa bo'ldi. Misli sulus va ruba mana. 3dan 1 talaq 4dan 1 talaq degandek bir parça karta talaq qilgan bo'lsa bu talaqal juz ekanmi? Ma andahu yani Ebu Hanife 3dan 1 talaq 4dan 1 talaq desimi ayol talaq bo'lib ketadi dedi. Ve qala Davud Zahiri la tutallaq ve kedalik ida qala inda Malik. Davud Zahiri bunda ahvallarda bedenning bir parçasini tilg'alab turib bunda talaq qilish ya 3dan 1 olsun bir parça bir qismini qartib qız talaq tushmaydi. Bunda talaq qilish yo'q. Ularning laysa alayhi amruna fa raddun degan tariqada talaq tushmaydi deb. Davud Zahiri la tutallaq dedi. Hozir mush masala qarta İmam Malik qanda bir parçasini qilsa, tilg'asa talaq bo'lib ketdi dedi. Abu Hanifa ayirdi. Adet bir bütün insan qarta ishlatilgan raqaba va ras degandek so'z bo'lib qolsa, shu bütün bir insan maqsad qilingan bo'lg'achqa ayol talaq bo'lib ketadi. Agar unda ishlatilmaydigan so'z bo'lib qolsa, talaq tushmaydi. Biz pole ya putte ya tirnoqqa chechi desa, talaq tushmaydi ekan. Endi Davud Zahiri qanday desa unda bir parçasini tilg'ab qolsa talaq tushmaydi dedi. İmam Şafii deydi, ash İmam Malikga o'xshashgan. Ash ayolga tutash bo'lgan badaniga bir parcha narsadan qarasa talaq tushgan. Tirnoq bo'lamdi, chechi bo'lamdi, talaq tushirdi dedi. Yani hozir İmam Şafii'ning qarshi ekanmi shunami? Va kazalika idza qala inda Malikin tallaqtuki nisfa tatliqatin tulqat. Hozir ma ikkinchi masalaga o'tadi. Tab'idut talaq. Ma yuqorgi masalada odatda qo'ylig'imda ishlatilgan shog'im arablar manchi ra'si g'anam deydi. Uyg'urda manchi tuyoq mol deymiz. Tuyoq bilan bir jarmi parlarga ish emasmi? Falan shada emaslar. Ya cho'chakning falan yayliqida manchi tuyoq mollar deymiz. Mesela tuyoq ya shu tutamda. Shunama lekin bütün qo'yning unisini ishlabdi. Ma arablar ra's deydi. Masalan shu Misrda manchi qo'y var deb qolsa, ya har yili manchilar qo'y so'yildi deb qolsa,
Mesela sıganım deydi. Hem ikinci mesele talaqtuk nisfu tatliqa deb qalsa, yerim talaq qildim desa talaq bo'lib ketadi deydi Imom Malik. Ve enne hada kulluhu indahu la yatabaad. Çünkü bu talaq degan qaçılığı bo'lgan narsa emas. Ve indal muhalifi iza tabaada lam yaqa. Hamda Imom Malik qarshi fikrdikilar qaçı desang tushmaydi. Xuddi Zahiriydek mesela. Qaçı talaq qilish bormi shariatimizda? Yo'q. Rasulullohning sunnati bormi? Yo'q. Favaraddun bu ağzındaki yel bu debdi. Ve amma iza qala li g'ayrin madkhul biha, hamda taqa nikahni o'qib bilib bo'lmagan ayoli qarta anti taliqun debdi. Nasaqan aqaqidin ishni tizib debdi. Nasaqan degan tizib arqa degan. Fayna yakuna talatan inda Malik. Imom Malikning nazarida 3 talaq bo'lib ketdi ekan. Bu ayrım talaq degandek. Ve qala Abu Hanifa ve Shafi'i yaqa wahidatan. Bir talaq shu debdi. Xuddi bu hamda bir talaq desa ikkinchi, uchinchisini birinchisining takrorasi deb qaragan bo'lishi mumkin. Yoki bir talaq bayin bo'lib ketdi, bayin bo'lib ketgandan keyin o'sha talaq tushmaydi deb qaragan bo'lishi mumkin. Bayin bo'lib ketdi deydi. Shu bakrak. Faman shabbaha takrar al-lafzi bi lafzihi bil adad, yani bi qawlika talaqtuki talatan. Xuddi hamda anti taliq deganni siz 3 talaq qildim degan so'zga o'xshatib qolsa, 3 talaq tushdi debdi. Va man ra'a annahu bil lafzati al-wahida qad bana min. Anti taliq degan birinchi talaq bilan madxul biha bo'lmagan ekan, nikohni o'qidi, bilolmagan ekan, shu talaq bilan baynun bo'lib ketdi, talaq bayn bo'lib ketdi deb qarasa, qala la yaqa alayhi thani va thalith. Ikkinchi, uchinchi tushmaydi debdi. Biz baytni degandik. ولا خلاف بين المسلمين في ارتدافه في الطلاق الرجعي. عندنا المسلمان ulamalarning arasida zade mesela medhul biha olab adet bilge şavatkan bir ayolni antitaliqun deb talaq qilsa, yani bir qadam talaq qilgan ekan, raji bo'ldi deydi. Birinchi talaq bilan talaq raji bo'lgandan keyin, undan talaq qilinib bo'lgan holatda, yani talaq tushirdi deydi. Ha, bu ikkinchi, uchinchisini ayrim talaq qilishni maqsad qilgan bo'lsa. Lekin bir so'rin turib antitaliqun deb talaq qildingmi bo'lsa, antitaliqun talaq qildim degan, burungi talaqni ta'kidlash, takrorlab qo'ygandek holati bo'lsa, bu takror bayon qilib qo'ygan bo'ldi bir talaqni. Lekin ayrim talaq esa tushirdi deydi. Lekin madxul biha bo'lmasa, quruq nikoh o'qiyapti, bilolmagan ayol bo'lib qolsa, u birinchi talaq bilan bayon bo'lib ketganda u yot ayol bo'lib qo'yiladi. Uni talaq tushmaydi. Va amma talaqul muqayyad bil istisna. Ham talaqni istisnoga chetib qo'ygan ahvolda, kayna tasavvur fil adl faqat. Bu sanni tilga olgan bilan tasavvur qilish mumkin. İslamca. فإذا طلق أعدادا من الطلاق مثلا برنج طلاق قطع فلا يخلو من ثلاثة أحوال. Bu üç ahvaldan hali bulanmaydı. İmma en yestetniye ذلك العدد بعينه. Mesela أنت طالق ثلاثا إلا ثلاثا. Ya üç talakta kim istisna kılır, ben üç talak diyişim mümkün. Siz üç talak, üçü bunun sırtıda diyendek. Bu gepini umuşuresti ibaret. Aşınga okşak oldu. Üç talak, üçü bunun sırtıda diyendek. Üç talak biri sırtıda dese, üç talak bulattı mesela. Üç talak, üçü bunun sırtıda dese, buna mı deyilgalı bağımdı. Kutu bu yeni bağımdak. Siz üç talak, üçü bunun sırtıda da kaldı. Av isnatayni illa isnatayni. Ya iki talak, iki sırtıda diyendek. Demek başta bir sandı da ki istisna kılıp, yani şu sandı diş. Bu birinci ahvalı. İkinci ahvalı, başta cıprak mı da kim azrağını istisna kılıp çıkarıtış. Üç talak, ikisi bunun sırtıda diyendek. Ve idestasna ma huve akal, hem de onun azraqni istisna qilib qolsa, fa imma yastasna ma huwa aqall mimma huwa akthar. Ko'pni tilg'alab, kim ozni uni istisna qilib o'tish yoki ozni deb kim ko'pni istisna qilib o'tish. Jamiyat deganda har xil variantda aqlashimi, har xil. Bunda odam bo'lgan ekan, unda tadamparli gapni to'liq qilganlar chiqadi. Bunda qilish to'g'ri emas degan gap bu boshqa. Men gapim qo'llashmida to'g'rimi degan gap boshqa. Lekin unda qo'llashmagan yoki egizbasga bo'lgandan keyin oldimizga qilgan gap. Men bunda debdim, nim bo'lar, yani bunun bir javob berish kerak. Yani biz hozir bu gap to'g'ri bo'ldi demaymiz. Manda gapni qilish bo'lmaydi demaymiz. Lekin unda qilsa, buning qarta unda javob berish. Fa idza istasna al-aqalla min al-akthar fala khilaf a'lamuhu anna al-istisna yasihhu wa yasqutu al-mustasna. Masalan, boshda jifrat talaqning gapini qilib, jifrat sanni deb istisna qilgan chaqda, jifrat sandan azroq sanni istisna qilarsa, o'shanda elitini deydi. Elitib qapqog'ini shu talaq shuli bo'lganda ixtilof yo'q deydi. Uch talaq biri buning sirtida, ikki talaq biri sirtida. Endi ahvol bo'lib qolsa, qanchani elitib qolsa, qapqog'in talaq shudir deydi. Mislan yaqul anti taliqun salatan illa wahida. Siz uch talaq biri sirtida, birdan boshqa degandek, uch talaq birdan boshqa.
Yani ikkiye denge. İki talak düştü denge. Ve emma in istasnal ekstra minel akal. Hem de tertip koyuyor. Bunda iki xil qarash kelib chiqishi mumkin deydi. Ya'ni sal tuzuklar qarashning ikkisi bo'lishi mumkin. Ahaduma annal istisna la yasih. Bu chaqda ma gapimiz qo'llashmada istisna qamlashmada bu. Istisna degan jiq narsadan az narsani ilib o'tishda. Bu istisnoingiz qamlashmada deymiz deydi. Demak, jiq talaq shu yerda deydi. Boshda degan talaq shu yerda deymiz. Masalan, anta taliqun wahida illa talatan debdi masalan. Illa talatan degan qo'llashmada buni juyatdi. Anta taliqun wahida degani shu hisob qildi. Bu İmam Ahmad'dan bir rivayet ekan. Istisna to'g'rimaydi debdi. Wa huwa mabniun ala man mana'a an yastasniya al-akthara min al-aqall. Aslida jumhur az narsadan jiq narsani istisno qilib ilitish bo'lmaydi deb qaragan bo'lg'achqa, mush qarashga asosan dinga ma'lum. Istisno to'g'rimaydi. Bu İmam Ahmad'dan kelgan rivayet ekan. Wal akharu ikkinchi qarash, akhirga qavlul akhar anna al-istisna yasih. Istisno to'g'ri bo'laveradi deydi ikkinchi qarash. Wa huwa qawlu Malik wal jumhurdan. Yani İmam Malik ve Cumhur'un karşı. İlgirikse İmam Ahmet'in karşı etti. Degan bu istisna to'g'ri olsa talaq nima bo'lmoqchi? Talaq faqat tushmamdi yoki azroq tushundimdi bu bir gap. Anti taliqun wahida illa talatan debtimiz. Bunday emas, Cumhur'un karşı bo'yicha. Istisna to'g'ri deb qo'ysak, uch emas chiqadi. Birma emas, endi bo'lish kerak. Arab til logikasida zot bunda bormi yo'qmi deyin. Kalasatça. Ayman manarina alimlar bu Arab tilida bunda qilish bormi yo'qmi deganda aslab. Yanda sulfqida bunda gap bor. Baş üç talaq illa isnatayn illa wahida. Talaq qildim. İkisi buning sirtida, bu ikkisining sirtidigining birisi uning sirtida. Yani mustasnadan yani istisna qilish. Asli bir mustasna min huwa, endi undan istisna qilingan bir narsa var, endi uningda istisna qilingan narsani bunun içinden bir narsani istisna qildi. Aynda bir mabhasli var usul. Al-am vel khas degan babda. Çünkü istisna degan umumning belgilab turgan narsa emasmi? Ashonda chiqadi. Lekin meyada uni bahs qilmoqda. Ya'ni shu mustasnadan yana bir narsani istisna qilyapti. Demak, birinchi qarashda İmam Ahmaddan kelgan rivoyatda istisna to'g'rimaydi dedi. To'g'rimaydi degani qaraganda, boshqa net sanni degan bo'lsa, shu talaq shudir degan bo'lish kerak. İkinci qarashda bu istisna to'g'ri bo'laverdi dedi. To'g'ri bo'laverdi degan bu İmam Malik va Cumhurning qarishiga asosan qaysi talaq shu ilgari degani tushandi, keyingisi tushandi. Nima tushdi uni bayon qildi. Sharhni debda. Va la yasihhu istisna al-akthar 'inda Ahmad. Nass alayhi Ahmad dedi. La yasih degan birinchi qarash shu. Aslında mesela gidip فلو قال أنت طالق ثلاثا إلا اثنتين بتاع وقع ثلاثة. Ya qadir ma misal, aka misal tartuma. Azna kelib turib, ikki talaq deb bulab, illa talatan desa, nima gap to'g'ri. Birinchi gapning misoli. Oxirini o'qisa, shuni oxirini. Beşte mesela istisna aqall min al-akthar da. Yo'q. Aksar min al-aqalning gapi bormi ekan? Akthar min al-aqall shu shundan qo'shib. Ya, u to'g'ri bo'ldi. Ularsa ma topshiriq iznib faqatda. Ayında delikanlık nima qildimda? Yo'qchimi shunga loyiq bir so'z bilan istisno qilish mumkin. Sen bir talaq. Bundan Sirtida. Talaqdan boshqa bir talaq. Deganda ganda tatabba deyapman. Sen talaqdan bo'ldi, yana qo'shildi. Sen bir talaq, kishi buning sirtida degan. Adigine talaq qilib yo'q degan ma'noda talaq qilishni yo'qligini bildirdi oyga. Faqat talaq tushmaydimlar yo bir talaq tushdim. Agar Uyg'uristonda deb qolsa talaq qilishni yo'qligini bildirdi. Masalan, Jumhurning unisida bunda deyishi mumkin. Yani boshqacha deyishi mumkin. Inshaalloh bunda deydigan odamlar oldimizga uchrab qolmas. Aqli shu joyida, qalbis joyida, so'zni joyida qilgan odamlar bilan yo'liqda inshaalloh. وأما إذا استثنى ذلك العدد بعينه. Üçüncü ahval bir sanni atab, keyin istisno qilib, yana sanni o'zini atash. Üç talaq, üçü buning sirtida degandek bo'lsa. Ya ikkisi sirtida endi. Anta taliqun talatan illa talatan. Fa inna malgan qala yaqa'u talaq. Yani üç talaq shudur demakchi. Li'annahu tahamahu ala annahu ruju'un minhu. Tahamahu ala annahu ruju'un minhu degani bunun yeni vağallıqıga gumon bilan qaraymiz deydi. Bu yeni oldi deb bunda qaraymiz emas, yeni vağallıqida gumon bor bunda. Biz ishonmaymiz demakchi. Fa inna Malikan İmam Ahmad ma İmam Malik bilan birlikkan. Amma İmam Abu Hanifa bilan Shafi'i ikkisi birlikkan. Va amma idza lam yaqul bit-tuhmati va kana qasduhu bidalika istihalatu wuqu' at-talaq fala talaq alayh. Endi bunda tuhmat bilan qarash, gumon bilan qarash masalasini
o'tirib chiqamizsak bunda bu odamning maqsadi zodi taloq qilishi mumkin emas degandek shu ifodalamoqchi ekan bu nol taloq yani taloq emassan deganni ifodalamoqchi bo'lib endi so'zni qilibdi deydi bu chog'da taloq tushmaydi deydi Yalnız bidat taloq bidat bo'lmasa unda mushkul yo'q chunki yani shariat qoidasiga xilof qilganlikdan kelib chiqayotgan avarchilik ulamo o'zini xatarga yo'liqtirdi ulamoni avara qiladi bunda adam avara qilishdan iborat kama law qala anti taliqun la taliqun man siz taloq emas deganni gapni bunda ahvolda taloq emas deganni maqsad qilishi mumkin edi biz gumon bilan qaramasak Şuan gumon bilan qarmagan ahvolda buni maqsad sizni taloq qilmayman siz taloq bo'lmaysiz demakchi o'xshaydi deydi فإن وقوع الشيء مع ضده مستحيل çünkü bir narsaning ziddi bilan birga bo'lishi mustahil debdi ya'ni bu taloq yo'q degan gap bunda deb tushunamiz demakdir va shazza Abu Muhammad ibn Hazm Zahiri ayrılıp çıkıptı. Nudaptı. La yaqa talaqun bi sıfatin lam taqa ba'd ve la bi fi'lin lam yaqa. Yani bunu demek ki onu tek bulmayan bir işqa ta'liq qilsa talaq tushmaydi. Talaqning muallaq tushmaydi demek. Ve la bi fi'lin lam yaqa. Bunda kim bo'ladigan yoki bo'lmay qolgan manda qilmasang talaq deb unda qilmay yani manda qilsa deb unda ishqa unda bog'lab qo'yish bilan talaq tushmaydi. Talaq muallaq qilish bilan talaq tushmaydi demek. Demek bu şazgina ilgirki adamlar mesela talaq muallaqın şöyle dediği ben ayrım çıkıp oldu. Talaq muallaqını alaqlaş tuğadı. He. لأن الطلاق لا يقع في وقت وقوعه إلا بإيقاع من يطلق في ذلك الوقت. Çünkü talaq tushdi degan chaqda shu taloqni og'zidan chiqadigan odam shu odam qiysa undan tushdi. 5 yil ilgari bizga qilib qo'ygan bo'lsa, keyin 5 yildan keyin bir taloq tushsa, shu taloq tushgan chaqda o'sha odam tushganni qilgan bo'lsa, tushda 5 yil ilgari qilib qo'ygan gap bilan keyin tushmaydi demakchi. Wala dalila min kitabin, wala sunnatin, wala ijma'in ala wuqu' talaqin fi vaqtin lam yuqi'uhu fihi al-mutallaq. Mana o'sha vaqtda taloq qiluvchi taloq qildimi? Yo'q, bu 5 yil ilgari degan so'z bu, yo 1 oy ilgari degan so'z. Yo'qmish, hozir zodi og'zini taloq degan so'zni chiqadimi, taloq qildimi desa yo'qdir. Undan ekan taloq bo'ldi degan chaqda kishi taloq qilmagan ahvol taloq tushirganlikqa Qur'ondan, sunnatdan yo ijmodan dalil bormi? O'tgan soat topshiriqlar Ibn Taymiya rahimahullohning dalili derilmiş. Yo'q. Tushdi deb agar buni yenilishga mumkinchilik bormi bor edi. Ma'lum taloq muallaq degan gap u shunda degan bo'lsa og'zidan chiqqan bir yil taloq. Taymiya rahimahulloh tushmaydi. Yaxshi deydi. İbn Muhammed ibn Hazm bilan Şialar bilan müşmasida haqında o'rtaq bo'ldi. İmam Ibn Taymiya Şialar bizga qilmaydi. Men aslida emas. Hozir bu Ibn Hazm zodi taloq tushmaydi deb turadi. Talaq muallaq yo'q degan mustaqbalda. Lekin Qur'ondan yo sunnatdan yo ijmodan dalil yo'qmi? Bu hozir nega tayindoz balkanda shariat ahkomlarining umum ro'yiga tayangan bir ish bo'lishi mumkin. Umum nususliga. Yani insan o'zining gardini yuklab olgan bir ish qiladi, gardini yuklandi. Qo'lda huquq bo'lgan odam u huquqni qanday bir nimaga chetib ishlatsa bo'ldi deydigan bir nimaga tayangan bo'lsin. Va innama alzama nafsahu iqa'ahu fi. Mana men ash 5 yildan keyin masalan endi qachonki shu mujinda bir ishni qilib qolsa men taloq qilaman deb o'ziga bir va'da bergandek bir ish bo'ldi. Fayn qulna bil luzum o'ziga zodi bo'yni vojib qilgandek chuqur bunda qilish kerak deb qolsa laziman yuqafa inda zalikal vaqt hatta yuqi'a qilma cho'qim men gazimda bamunda qilish deb ustiga yuklagan bo'lsa shu bog'lab qo'ygan ish bo'lgan chog'da talaqni o'ychisan taloq deb kelmas shu talaqni o'y dastlab qolsa ayollar shu chog'da bu odam shu chog'da taloq qilish kerak o'z ustiga xuddi va'da bergandek bir ish qilgan. Men shu chog'da taloq qilaman degandek bir va'da bergan deb qarsak, shu ayollar cheklagan erkakliga ishni qilgan chog'da, taloqni chetib qo'ygan ishni qilgan chog'da shu odam taloq deb og'zidan chiqarish kerak deydi. Taloq deb chiqarmasa taloq tushmaydi. Yo'qlar berdi. Laziman yuqafa inda zalika vaqt hatta yuqi'a. Shu taloq qilishiga mavquf, ya'ni qarashliq bu. Taloq qilmasa shu ish bo'lgan, voqea bo'lgan chog'da taloq qilsa og'zidan chiqarsa, ana taloq bo'ldi. Og'zidan chiqarmay, burunqi so'zga asosan taloq bo'lib ketmaydi dedi. Yana taloq qilishga mavquf degan gap. Yani yenidan og'zidan bir so'zni qilishga qarashliq. So'zni qiz taloq qildi.
Sözü kılmasa burun sözü bilen talak bulup ketmeydi o. Ve hada kıyas kavlihi indi. Bu İbn Hazm'dan menin karışımca İbn Hazm bunda demetçi o deymedi. Şunun delilen asaslandığını. Ve in kuntu lestu ezkuru fi hadal vakt ihticacehu fi zalik. Hazır onun del diyen sözün özüne yaşamayma. Lekin onun asaslandığından delili şundaqra o deymedi. Yani kitapda belki İbn Hazm'ninki muhallani bir neçe ilgili okugan bolsa şu mesele karta. İadeden çıkarıp bayan kılgan delili. Sözünü yazgan çağda İbn Hazm'dan muhallada yazgan demesi del onun da nakıl kılmay istedi yerinde olmasın ki. Yani kitap yazgan çağda ya seferde ya başka yazgı çıkan çağda ya bir yerde. Var gibiden xuddi men hazır. Aşna kılıp ders keser bu. Ben yazıp kitapını falan. Yok. Kitabını yazgan lekin Başkalar vakitler diyeyim olsa şu kitap İbn Hazm'nin kitabı yendi bulmağaçka müracaat onun nakıl kılmağımız. İstedi kılsa şunu karışım bayan kıyam. Bazı milletin kirlikeninde qadıydı yüzüne. Ayrıca özünden de koyduğun ya ustazlara aşık kitabını yazgan çağda anda dep koyduğun imla kıtlagan çağda şagirdlere qadi dep yazdıgan var. Hatta dep koyalım qadi de tekrar. Ben okutmadım da. Ders kılıp da mesela yazıp Mümkün. İmla bilan kitap yazırak olmaz. Ya başka ilgili bazı alimning sözden nimalardan şunun qarashini bayon qilgan ekan, o'zidan gapini ayirishimi deb qo'ygan. Qo'lti deb qo'ygan shog'o. Shunga o'xshash qadi deb qo'ygan. Al-babu thani fil mutalliq al-jaiz at-talaq. Mutalliq hozir zawjan qanda erninki taliqi kuchga ega. Jaiz degan shart kuchga ega hisob bo'lgan endi. Durust bo'lgan demaymiz ha. Mana hisob bo'ladi, kuchga ega bo'ldi degan. Er bo'lsam hammasining taliq hisob qo'yib ketmaydi. Ba'zining hisob bo'ldi. Masalan, narisida balını toyqılarlaydı dedik-ku. Mesela sarang oldu, mes oldu, mat oldu. واتفقوا على أنه الزوج العاقل البالغ الحر غير المكره. Mesela zorlanmagan, hür, balagat ketken aqil erninki talaq tushdi deganda ittifoq. واختلفوا في طلاق المكره والسكران وطلاق المريض وطلاق المقارب للبلوغ. Hem de zorlangan kişi, mukrah degan, zorlangan kişinin mesninki, keselninki ve balagatga yetay deb yiqilishib qolgan sabibanninki talaq tushimdi olmaydi. Unda kichik bolaga xudni appagan bir ahvol bo'lsa. Wattafaqu ala annahu yaqa talaqul marid in sahha. bu talaqın marid degan şu bilimni oldu. O'limni oldi ekan. Eğer kisel holatda talaq qildi. Talaq qilib mana insahha degani saqib ketib qolsa, talaq hisob bo'lardi, chataq yo'q bunda. Lekin shu talaq qilgan shu kasalda o'lib ketgan bo'lsa, buni talaqul far degan bir masala. Ayoliga miras berishdan qochgan. Bunda hisoblanib, buning niyatining usalliq qarta biz andan boshqa chora qilinamdi yoki ash hisob bo'laveramdi deymiz. Vaqtalafu hal tarithuhu in mata amla. Mana ash o'lib ketib qolsa, ash ayol juda tutaqqa holatda ya undan keyin deyla, ashu erdan miras olalamdi, olamamdi ixtilof qildi. Lekin saqib qolsa talaq hisob bo'laverdi. In sahal yana in shufiya. فأما طلاق المكره فإنه غير واقع عند مالك والشافعي وأحمد. Yani zorlangan kişinin talaqı bu cumhurun nazarında düşmeydi. Cumhurun nazarında düşmeydi. Ve Ahmed, İmam Ahmed bir rivayette. Yani bir rivayette şu dedi. Ve Davud ve cema'a, Davud Zahirin var. Ve bihi kâle Abdullah ibn Ömer ve ibn Zübeyir ve Ömer ibn Khattab ve Ali ibn Abi Talib ve ibn Abbas radıyallahu anhum. وفرق أصحاب الشافعي بين أن ينوي الطلاق أو لا ينوي شيئا. İmam Şafii'nin şagirdleri talaqni niyet qilgan yoki niyet qilmagan deb ayirib baktı dedi. Hozir zo'rlashma. Biz qabanchini tanlab, mas'ulni talaq qilib berib, masalan, yo'q, yoki putini chaqataman deb, yo paltini kakilan putuq urman deb talaq qo'ya degan chog'da shu chog'da. Yani o'ttiratmisan, yo putini chaqatmisan deb talaq debdi. Şu degan chaqda bu niyatida bo'ldi talaq qilib ya baka bir putini zaxmlab ya o'lib o'tag'icha bu xotinni bo'ldi talaq qilib bo'lning o'ziga bilan muxlammoqdakma bunda janglashib hayotim bo'lmoqdak deb ras niyatida talaq qilishni o'ylab talaq qildimi yoki amda deb qo'yayapman shuni qutulish uchun deb lekin talaq qilmayman nargazim unda qo'rqib turgan ekan o'lamni qutulib olay hozir deb balam deb qo'ydimi deb chiqishni ayirib فإن الطلاق
فعنهم قولان أصحهما لزومه niyet qilmagan bo'lsa bu boshiga nima niyet qilgan ahvolda ya'ni ikkiga bo'linib ketdi to'g'ri qarashda taloq tushdi niyet qilmasa tushmaydi zaten taloq mukrah loyiqa degan ekan niyet qilmagan bo'lsa tushmaydi zaten uni gap yo'q niyet qilgan ahvolda tushadi desa niyet qilgan ahvolda to'g'ri qarashda tushdi niyatni birinchi o'rinda tutamiz va illam yanwi faqawlan niyet qilmagan ahvolda ikki xil qarash asahhuma annahu la yazim to'g'risi taloq tushmaydi degan qarash وقال أبو حنيفة وأصحابه هو واقع أبو حنيفة شو ده يعني عند زولن غالبته طلاق مثلا أترما يفتون شقدما بين شقدا طلاق كيسا طلاق شو ده وكذلك عتقه دون بيعه عندن مثلا زولن غالبته pulni azat qilib o'tish degan ishni qilib qolsinmi azat bo'lib ketadi lekin so'l setiq pulni emas so'l setiq bilan pul azat qilishni talab qilishni ayirdi tafarraqu baynal bay'i va talaq wal atq va sababul xilaf hal al mutalliq min qibal al ikrah muxtar am laysa bi muxtar masalan zo'rni saq bir odamni shu zo'rlangan kishi bunda ixtiyorlik bo'lamdi bo'lmaydi Abu Hanifa ixtiyorlik bo'ldi va bu ixtiyor qilib og'zidan talaq degan so'zni ixtiyoridan chiqardi bu lekin hammada og'izni mijib tilni shu ustini ko'tarib turib talaq deganni chiqaralimda chiqarolmaydi dedi balki imzo qildirishi yoki qo'lni qog'ozga bostira olishi mumkin lekin so'zni deyishda bu o'zining ixtiyorlik bilan jinni saqlab qolay bo'libdi deb bunda deydi Abu Hanifa'ning tushunishi endi Abu Hanifa shunday tushunibdi muxtarmi bu muxtar emasmi ya'ni laysa yukrahu ala al-lafz iz kana al-lafzu innama yaqa'u bi ikhtiyar chunki mana u og'izda tilidan deydigan bir lafzga majburlab degizish mumkin emas bu o'zining ixtiyoridan chiqirdi lekin o'zining jinni saqlab qolishni tanlab endi o'z irodasi bilan deydi bu nima demakchi wal mukrahu ala al-haqiqa wallazi lam yakun lahu ikhtiyarun fi iqa' ash-shay aslan amaliyotda mukrah degan qanday odamsa bir ishni qilishda ixtiyorlik faqat bo'lmagan odam mukrah deyman masalan birisini tutiblar basmadab turib tövbe şeydan og'ziga aroqni qo'ygan bo'lsa tamam mukrah deydi bu qarash bo'yicha hozir endi jumhurning qarshida amani qo'chib o'tmoqchi uchunmiz va bir qarashni oldilar Abu Hanifa tushungandek bir bayon qilib buni raddiya bo'lsa undan birimiz shunga Abu Hanifa tajovuz va bosqinchilik masalasi bor er kishiga zo'rlab jinsini munosib qildirish mumkin emas er kishi shunga o'xshash bu yerda deydimda Abu Hanifa bu zodi o'z ixtiyori bilan deydi uni lekin o'zini jinni saqlab qolish va kaza xavf qarta taq qilishni a'lo bilganlik uchun lekin zo'rlab uni og'zidan bir narsani tilni harakatlantirib qiyilmaydi deydi وكل واحد من الفريقين يحتج بقوله صلى الله عليه وسلم رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه وما حسن درجة الحديث قال ابن ماجه رواية الحديث الترمذي سنن كتاب الله demak o'sha xato va nisyan va mastukrihu alayhi endi zo'rlangan ishlarning hukmi ko'tarilib ketdi dedi bu yerdan Abu Hanifa yoki Hanifiy mazhabdan qanday javob beradi qarta bu deydi bu yerda ko'tarilib ketgan narsa nima buni gunohi ko'tarilib ketdi lekin u ishning hukmi yana qoladi deydi masalan xatolashib qilib bir qo'shqonni otdimda bir odamni pon qilib etib qolsa hech shumandek o'tmagandek bo'lamdi uni ya to'lam qilam deyapti demak uning ba'zi bir ahkamlari bor lekin gunoh yo'q degan gap ma'lum demak bu yerda ko'tarilib ketgan hukmi emas uningki ayni gunohi ko'tarilib ketdi deb tushunamiz debdi endi Hanifiy mazhabdagi yana dalil qilgani bir rivoyat bor bir ayol eriga imtihon o'tgan bir kuni shuni aytgancha uxlayotgancha uni qilishini ilib yopishini ilib pachchida majlisda o'tirib uni o'g'itib men taloq qilsa bo'lmasa shunday olamadir bo'yni bo'g'iz o'tma degancha san ishtaloq degan ekan buni ham da shu hukm qo'ygan sahobalar shu voqelikda taloq tushdi deb hukm qo'ygan ahvol bor sahobadan kelgan ajrat asar ekan shuni asos qildi ekan muallif tabto walakinnal azhara annal mukraha ala talaqi wa in kana muqi'an lil lafz bi ikhtiyarihi va Abu Hanifaning daliliga raddiya beryaptilar o'zining ixtiyori bilan taloq degan bo'lsa-mu shu zo'rlangan kishi annahu yantaliq alayhi fi shar ismul mukrah demak yana mukrah degan ismni qo'ya olamiz shariatning bo'yicha urfi bo'yicha liqavli taala illa man ukriha va qalbuhu mutmainnun bil iman Ammar ibn Yasir nazil bo'lgan Ammar ibn Yasir shu chog'da Rasulullohning rusulidan bularga qattiq qiyin hisoblarni o'qilsa deb pasam mayli degan nimasi bo'lg'achqa endi zo'rlangan chog'da o'zi shunday gapni deb bergan demak shu mukrah bo'ldi mana deb Hanifiy mazhabga deb beryapti va innama farraqa Abu Hanifa baynal bay' va talaq
Nima uchun taloq bilan so'zsatning ikkisini o'ttirni ayırdınız. So'zsatni zo'rlab qolsa, so'zsat bo'lmaydi deydi. Lekin taloq bo'lardi deydi. Li'anna taloq mughalladun deydi. Taloq ishini bek chingirib aytgan. Tamam? Chaqchaq qilib deb qolsang taloq shu degan. Validalika istava jidduhu va izluhu. Salasun jiddunna jiddun degan hadisga asosan, bunun chaqchaq olsun, ciddi qarab dursun, ikkisi o'xshash bo'ladi. Lekin so'zsatning emas debdi. Ve amma talaqus sabi. Hem de kanda kişininki kanda erinin talak çüdü degende bu er hazır sebibaliki. Yani kişi balını malum bir işte cemaatini araştırıyor, kabilenin işte devletinin münasibini yaklaştırıyor, işte ailenin bir münasibini bağlap koyuşun, nikah okup yaptı deydi. Ahval bazı zıpla bize kitabı nikah. Ahvalda bu sebibala talak kasa, talak düşen düşmemdi. Fe innel meşhura an malikin ennehu la yazmu hatta yabluk. Belagat yetkişe o talak lebkası ise bu maydu deydi. Muş karaş hazır. قول الشافعي وأبي حنيفة والحسن البصري وابن المسيب. أبو حنيفة نمو قرشو، شافعي نمو قرشو، عن سعيد بن المسيب نمو شو. وقال في مختصر ما ليس في المختصر مش كتابته من ده بيان قيغان ده أنه يلزمه إذا ناهز الاحتلام. ناهز ديجان احتلام كورسكي يقلشقان شغدا ده. بلاغت كيتي دبقان. خود مثلا 11 12 13 yaşlı sıpağında galat balagat yetmekte. Az kalan çağlarda talak kılsa şudu diye rivayetine hazır. Muhtasar maleyse fil muhtasar diyen kitapta İmam Malik'ten nakl kıldı. Demek ma kitapta hazır. Nakl kılgan karışla İmam Malik'in mezhebinde şaz, nadir karışla. Şeylikatın sertüven. Kodda bizden var bir mezhepte zahir rivayet. Ondaki en-nevadir defavan. Bu nevadir kitapları. Bunun müellifi Muhammed ibn al-Qasim ibn Şa'ban. Muhtasar maleyse fil muhtasar diyen kitapta yazgan müellifin ismi Muhammed ibn Qasim ibn Şa'ban. Yani ibn Şa'ban da tonulga alınma. Yani adeti ibn Şa'ban da koydu. Muhtasar maleyse fil muhtasar. Bu 300 yıllarda Mısır'da ötken Maliki mezhep alimlerinin kitapçısı. Bu kitap şunda İmam Malik'ten kelgen garip rivayetini toplagan bir kitap bo'lg'achqa, salamda mezhep işenizlik rivayetni qaraganda aciz hesap. Yani nevadir ve şevar ve garaib. Ve bihi qala Ahmed ibn Hanbal iza huwa ataqa siyam Ramazan. İmam Ahmed ibn Hanbal mı bu İmam Malik'ten kelgen sel acizrak rivayet qarashni tuttu. Yani ro'za tuta oladigan bo'lsa, yani hozir 11 yaş, 12 yaş, 10 yaşla 12 yaş araligi deb mukattab ba'zi Hanbali mazhabning kitoblarida. Namoz o'qib, ro'za tutgan holatda mundaroq bo'lsa, balog'at yetmabdi. Ite deb qavan chaqli bo'lsa, taloq tushidi degan qarash. Hamda vaqala Ata idza balagha 12 sana jaza talaqu. Demak Ata hozir 12 yoshga bog'lab berdi. Tahdid qilib 12 yoshga kirib qolsa taloqqa tushidi debdi. Va ruya an Umar ibn al-Khattab radhiyallohu anhu mush qarash hozir Umar ibn al-Khattabning rivoyatini qarashgan. 12 yaş. İmam Ahmed mi şu an Müslüman'a karab degan so'z. Ondan 12 kadar İmam Ahmed'nin degan. Ramazan ro'za tuta oladigan, chiday oladigan bo'lsa deganda Hanbali mazhab kitoblarida 10 yoshdan 12 yoshga qadar deb belgilab turibdi. Nima uchun desamda bu sabiy degan rufi'al qalam an salas. Ani sabiy hatta yahtalim degan ekan, bu qalam ko'tarilib ketdi degan xuddi taloq desimi taloq tushmaydi degan mazmunni o'z ichiga olishi mumkin. Aslida buni aqli kamtik bo'lganlikning bordi. Aqli kamtik bo'lganligi uning foyzi jamoani taqidmay og'zidan chiqarib qo'yishi mumkin emas. Ammo taloq sakron hozir bizning diyorimizda jiq duch kelgan masala. Uyg'urlarning ichida aroq kechdi. Aroq ichida taloq qilib ondan kelib masalatimda og'zimga chiqarib qanday oldi ondan. Ya'ni musulmondachilik nima bor? Dinga qaytish bor yana. Shu musulmonda shunda taloq qilib keyin aram o'tib qolmay deb fatvo so'rab dinning hukmini o'qishga keldiganlar. Shu bek muhim masala. Tal jumhur min al-fuqaha ala wuqu'ihi. Ko'pchilik olimlar taloq tushidi deb turadi. Va qala qawmun la yaqa'u minhum al-Muzani va ba'd ashab Abi Hanifa. Buning maqsad sahibiymidi yoki hozir hamda kimligini bir-birlar bayon qilamiz. Va qala qawmun deganning ishida Imom Ahmaddan bir rivoyat, Ibn Hazm, ilgirkilardan Imom Lays, İshaq, Rabi'a, Umar ibn Abdulaziz, Tavus, Abu Thawr va Muzani kitobda debdi. Muzani İmam Shafi'ning shogirdi.
Al-Muzani Nasir mezhebi demiş şu al-ummuna ihtisar kılıngan. Bu xuddi İmam Şafii'ye nisbeten Abu Yusuf'a o'xshash. Hanifi mazhabidagi Abu Yusuf cho'ng shogirdimiz. Va ba'zi ashabi Abi Hanifa, Abu Hanifa'ning shogirdlaridan İmam Tahavi, Abu Hasan al-Karhi qatorliq olimlar bor. Yana Zufar ibn Shubra ma'lum bo'lishi mumkin. Yani ibn Shubra o'z oldiga bo'lsa, Zufar balki mushqatada bor deyman. Abu Hasan al-Karhi. Va sabab fi ixtilafihim hal hukmuhu hukm al-majnun? Sahibi Ebu Hanife şunu diyenler katardı. Ya. Veya tanıştarsın sahibi de bana. Bunun hükmü sarağının hükmüyle okşaş mı? Ya ikisinin farkı var. Demek bu insan katı tanıştarsın olan mesele olan ki alimlerin hemimizin isimlikini birbirle bayan kıyım olsun mümkün. والسبب في اختلافهم الحكم وحكم المجنون أن بينهما فرق فمن قال هو والمجنون سواء إذ كان كلاهما فاقدا للعقل أخشش سرعلا أخشش بالمسيح يعني إشكالسن عقل يوق دبقى قرسا ومن شرط التكليف العقل أمدا هو مكلف ولا شن عقل شرط مكلف يعني العاقل البالغ Bunda depkasa, bunda bu mesnun talep düşmeydi öyle. Çünkü Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de ya yelidun la taqrabus salata ve entum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Es-sekran la ya'lamu ma yaqul. Bismillah. İmam Teymiye mi şunda dilketiyor. İbn Kayyim, İbn Teymiye. Bak bu şu düşmeydi digelinin işi de. İmam Teymiye, İbn Kayyim. Ya adım aşağıda tüvde elimgan bir kişinin hakikati bilen delil keltiriyordu. İmam Teymiye düşmeydi digelini kuşlandırıp nurgun delilini beyan etti. ومن قال الفرق بينهما أن السكران أدخل الفساد على عقله بإرادته والمجنون بخلاف ذلك ألزم السكران الطلاق. Hem cumhur alimler ya haram diyen bu özlüküzünden, özünün maksatsız anda aklın ketip kalıp adam. Bu xuddi doktorxonada operatsiya qilish uchun hamda mas'ulga adamga o'xshash. Bu gunoh ishilar mas'ulga emas bu. Lekin bu aroq ichgan odam nasihatni qilib turib, aqlni yo'qotgan narsa o'z ixtiyor bilan ichgan. Endi aqlni yo'qotgan bunda avvalda mas holatda aynakni chaqiritishi, bizning yana bir narsani buzilish ehtimoli borligini bilib turib, ichgan bo'lgandan keyin keyingi men maslahatida qilib salgan ishlarimga hammaga men mas'ul deb qo'yib ichgandek bo'ldi. deb bunda qaragan. Xuddi Hazreti Ali'nin haddil qazfda bir kıyas kıldığı İza şeribe sekara ve iza sekara hada ve iza hada iftara fara aleyhi haddil qazf. Belki onda birisini onda zinadan qarab tılması mümkün. Yani köpünce ahvalda şunda buluş ihtimalini bilip durup işkellikə anda iş qatılmak için sizin çıkmaya gellikə şuna. وذلك من باب التغليظ عليهم. Bu anın qarta qattiq edebla cezalash tariqasida igraq hukm qilishdan iborat. Masalan, masalatda birisini derecesini chiqib o'tibdi, yo biz shu so'laydiku. واختلف الفقهاء فيما يلزم السكران بالجملة من الأحكام وما يلزم. Hamda tushunmaydigan gapni bir bayon qilib o'tib, uningdan boshqa masalan, boshqa masala qarab boqaylik. Bu masning taliqidan boshqa ishlari qarta, boshqa ishlarni hisob qilamdi, bu mumdi. Faqala Malik yalzamu at-talaq wal-'itq wal-qawt min al-jarah wal-qatl. İmam Malik taliq hisob qiladi, azab qilgan hisob qiladi. Boshqalarni o'tirib yaralandigan bo'lsa, qisas ilmdi dedi. Qawt degan qisas. Walam yulzimhu an-nikaha wal-bay'. Nikah lekin so'z setiqlari, ilm setiqlari hisob qilinmaydi dedi. Wa alzamahu Abu Hanifa kull shay. Abu Hanifa hammasi hisob. Masalatda uyan masal 5 qo'yga satdim deb bizga satgan bo'lsa, u avam bo'lsa, u hisob. Mana. Bir qadam başlar, uyumuzda ayrılan, başlarından mukaysin körsün, işgal adamdan bir görüp bakaydı. Yani Abu Hanife köpünce aldım şu el-iradel insaniye. İnsanın iradesini zaten şunu itibar yani. İnsan perverlik nisi egres kılır. Bu ağızdan çıktığımız zaten, bu insan ağızdan çıkan bolsa bunu hesap kılmaz. Bu yelemez bu. Tamam ya? Bunu hesap kılmaz da karagaçta bu mesele mi hesap? Bu pişman kılıp ziyan takip etsin, özünün işi. Bu ziyan takip ettiğin bunda işte kısselişini bilip durup işken boğan iken bu özünün ihtiyarı. Mesela öğüne bilip durup bizsiga sana hediyede biri verse, özü taladı kalsın ihtiyarı ettiğin olsa şey işte. وقال الليث كل ما جاء من منطق السكران فموضوع عنه. İmam Layth'tan da bunun hakkında sözleri hesap etmez. Talak, et, nikah, so'z setiq yoki boshqalarni erqilanda zina qilib turgan bo'lsa-mu, hech narsa bo'lmaydi debdi.
endi u bakadi boshqani qalaymiqam birisini unda deb tillavasa hisob bo'lmagan bo'lsa bakadin tilinib haqoratlanishi bu qilmashmoqda. Hem bunda ahol bor. Ba'zilar birisini tillamoqchi yo bir narsa divanmoqchi bo'lsa, salomasi bo'lgandek holatga kirib, hamma narsani divaldigan narsani divaldigan. Keyin undan voy men masjidda tayyorgan gap qilsaptimi deb bundan yurib qo'ydilar, ammo ko'ngilda bu to'liq irodasi bilan bir divalayman. Mas shaklda bo'lsin, bir tekkiz olay bunga degan tariqada divaldiganlar. Jin kirib qoldi, jin so'zlab. Ama jin nimalari hozir bizga toza aniq bo'lmagan ekan hozir. Wala yazamu talaqun wala atqun wala nikahun wala bay'un wala haddun fi qadfin wa kullu ma janathu jawarihuhu falazim lahu. Amma boshqalar jan uyg'on, bir narsa chiqib o'tgan, anda qo'l yarlandiga ahvol bo'lsa bu chaqda. Lekin tilining qilmishi hisoblanmaydi debdi. Ama beden a'zolarining qo'llarning suyutib, birisini urvetib, derisini chiqitib qo'ygan bo'lsa, bu chaqda to'laydi debdi. Bunda ayirib tanidi. Fayuhaddu fi shurbi wal qatl waz zina was sariqa. Masalatda araq ishkanligi jazoni albatta. Adam o'tsa, zina qilsa, o'g'irlik qilsa, shariatda belgilangan jazoni bermaydi. Wa tabata an Uthman ibn Affan radiyallahu anhu annahu kana la yara talaq as-sakran. Tabata degan so'z maktabda nimaga ishlatibdi? Buxoriy, Muslim yoki ikkisining birida kelgan bo'lsa tabata deganni ishlatibdi. Demak, mana hozir Buxoriyda kelgan rivoyat. Sahih Buxoriyda o'sha Osmon ibn Affonning hatto Ibn Abbos radhiyallohu anhuning nima bor? Yani talaq sakran hisob bo'lmaydi degan Buxoriyda. Ibn Munzir shu Ya hozir Ibn Munzirga boshqalar chiqmaydi. tushmaydi deganlikda. Ha. Lekin endi Ibn Munzir aytdi, za'ama ba'd ahli ilm degandan Ibn Munzir maqsad qilingan. Yani icma degan kitobida muxolif bo'lmaslar mana shu icma deb aytiladigan kitob bo'lgan ekan. La muxolifa li Uthman fi zalika min as-sahaba. Va Osmon bilan Ibn Abbosmi o'xshash qarashli bo'ldi shunami? Ikkalan. Bular qarta xilaf ish qilganli yo'q debdi. Amaliyotda Ibn Abbosdan Muaviyadan xilaf rivoyat bor. Lekin biz endi sahihmi? Ash rivoyat sahihmi? Ben sahih bo'lmasin. Lekin Osmonning Ibn Abbosningki hisob emas degani, talaq hisob emas degani sahih kelgan. Ibn Munzir maqsad qildi fi kitob al-ijma'. Wa qawl man qala inna kulla talaqin jaizun illa talaq al-ma'tuh laysa nassan fi ilzam as-sakran at-talaqa li'anna as-sakran ma'tuhun ma. Wa qawl man qala dedadir. Asli bu hadis ya asarda qaralgan so'z mı? Tamam, laysa nassan degani şunun münasebetki kullu talaqın caiz illa talaqul ma'tuz degan mush so'z ba'zi hadis degan bo'lsa bu amaliyat hadis emas, lekin Hazrati Ali'dan sahih rivoyat bilan kelgan so'z. Sahabening so'zi, Rasulullohning so'zi emas. Demak buni hadisda yani böyle laysa nassan fi ilzam sakran talaq. Mas adamdan talaq degan so'z kelgan ahvolda bu cho'qim hisob bo'ldi deganga dalolat qilgan aniq bir ifoda bildirgan so'z emas bu deydi. Darajasi nas darajalik so'z emas. Bo'lmaydi deganga dalilkanda bor. Ha, bo'lmaydi deganga dalilolab qolish mumkin. Chunki mana sakran degan bir ma'tu bu. Ha, sakran o'zim bir tarafdan ma'tu o'xshab qoladi. Undan keyin illa talaq ma'tu illa talaq sakran degan. Yani masning talaqidan boshqa irodasidan aqlushin bilib turib qilgan talaqni hammasi hisob deganga tushishi mumkin. Bu ma'tu deganda chirib qilgan odamdan Ma'tu degan aqli sal kamroq odam. Qavli sahabi degan normallikni ta'minlagan bir. Ha, hozir ham bu qavli sahabi ras, sahih qavli sahabi. Mesela vecil istillarda. Yani delalatu hadha al-athar ala al-matlub. ليس نصا. Bu leysa nassan fi vuku talaq sakran. Aksice düşmeydi deyince nasıl yapılış mümkün değil. Çünkü illa talaqın ma'tuz diyeceksin ama. Ma'tunun düşmeydi olsa meslen elbet düşmeydi deyin. Çünkü bu ma'tudun sel iğrattırmaz. Ma'tu diyen sel daha garazı kuduğan, mıgıldıgan. Meslen var iken derecesi var yani. Bizim vücutlarda mesulduğanlar bunun derecesi mestürlük. Azraq işe sel mıgıldıganlı var. Kalaymakan söyleydiğal iken hem işine ankırdıganlı. Eğer içip zaten kalanımızki tasaydıganlım var. Lakin akkarın takdığı halette şudu diyen ittifak onun var. Yani mahallenin nizamına ayrış gerek. Azraq içip ağzı burab mesela sel gepti sel çenip kaldığı bunda ahvalda bu zaten akkarın taksıdır. Yani o'zi minglab uyga berib chiralaydi, obtuzga chiqib yo nima qilib o'ntib bordi bu. Hamma ishni oshxona ichida pulni to'lab chiqadi, pulni ortiq berib o'tmaydi. Buni taloq tushidi. Yani taloq tushmaydi deganlar tushdi deydi buni.
Sıkran olmasa Bu unda resmi sakran emas. Ma sakran degan aqli zodi qilib juda ketib qolgan. Oldiganing vasan erma ayolma yo qizil qaralgandan bak taqib ketmaydigan ashunda bir odamning gapi. Yani nimdaqan faqat qilmaydigan odamning gapi. Va bihi qala Davud va Abu Thawr va Ishaq va jamaa min at-tabi'in va bihi qala deganmiş. Bihi nima? başında Allah düşmeydi o. inson shukran Talaq tushmaydi degan qarashni Davud az-Zahiri, Abu Thawr, Ishaq ibn Rahway va tabi'iylarni bir ko'rmasdan Tavus Duduq, Umar ibn Abdulaziz, Rabi'a, shular tabi'iylar. Yani anna talaqa laysa yazam, yani talaq tushmaydi degan qarashni shuni tutdi deydi. Baş tabi'iylar, Ve an Şafii el-Kavlani fi zalik. İmam Şafii'nin iki xil qarash kelgan. Vaqtara أكثر أصحابه قوله الموافقة للجمهور. Köpçülük şagirdlere yani İmam Şafii'nin mezhebindeki köpçülük alimler talak şudu diyen karışını tanıdı dedi. واختار المزني من أصحابه أن طلاقه غير واقع. Şagirdlerden Muzani talak düşmeydi diyen karışını tanıdı. Hazır bek mühim boğan bir boğaçka. Mes alet kıygan talak mes derecesi inta iğir bolsa talak düşmeydi diyen karışını tanırsak bu şu muhakkak. Bunun için diyen çağda birincisi bizim diyarımızda şeriat ahkamlarını, talak umularını ve hakla to'liq bilib ketolmaydi. Sen tashviqoti ojiz bo'lgan ekan. Bilib ketmagan ekan bu bir xil yangilikni olib kelish kerak. Ikkinchidan taloq tushmaydi deganlarninki qarashimi xil jalliq. Dil jihatdan qilishmaydi. Undan ekan mush qarashini tanlasak bo'ladi. Ammo maslik darajasi sal yengilroq bo'lsa, o'sha taloq tushadi. Ham fatvo bergan kishi avval qarab, muvofiq bas bo'ldi. Qarashini tanlasa, muvofiq fatvo berib qo'ydi. وأما المريض الذي يطلق طلاقا بائنا ويموت من مرضه. Hem kesel talaqul far degan masala var. Qat egir keseldan ölüp ketamam ki deb qolgan chaqda ayolimga miras qilmasa, miras mahrum qilay deb balki endi talaq qilish mumkin. Endi gumonimiz bor endi. Bu bir xil mutahammila qoldi. Talaqni qilgan shu kesel holatida qo'polmay shu keselda ölüp ketdi. Bunda talash tartib bor. Fa inna malika va jamaa yaqul karithuhu zawjatuhu. İmam Malik bilan bir grup alimlar Abu Hanifa, İmam Ahmad bular ayoli buni miras olaydi dedi. İmam Şafii bilan bir grup alimlar unga miras bermaydi. Miras tekizmaydi unga. Vallazina qalu bi tawritha inqasamu thalath firaq. Abu Hanifa, İmam Malik, Ahmad mushqatarliq alimlar bu o'zaro talashtash bor. Miras olaydi qachongacha miras olaydi? Ebu Hanife kimden o cemaatin? Cemaat ve Ebu Hanife ile Ahmet. Bunun başkanı bağımlı. Ama tut mezhebinin içinde mi şikelim var? İmam Malik'in. Hem buna üzere üç gruplu bölüm etti. Firqatun qalat laha el-miratu ma damat fil iddah. İddet içinde, iddet toşmagan haletlen bolsa miras alalaydı dedi. Ve mimmen qala bidalika Ebu Hanife ve ashabu ve Thawri. Yani şu imamın içinden Ebu Hanife iddet içinde aşağıdan ölüp gitip kalsa ayol miras alalaydi. Hali talaq bayinni gibi mi var? Raji olsa miras alıdı. Bittisi dostum o değil. Bugün bayinni gibi. Talaqan bayinan. Abu Hanife degan mushqarash iddat ichidan bo'lsa, adam o'lib ketgan miras oldi degan qarash Imom Ahmadning kelgan bir rivoyat. Va qala qawmun lahal mirat ma lam tatazawwaj. Bir guruh olimlarda u ayol to'shqizab bo'lgan bo'lsa, qayta erga tegmagan bo'lsa, miras berdi. Bir yildan keyin bo'lsa demakchi. وممن قال بهذا أحمد وابن أبي ليلى. إمام أحمد من كما مشهور روايته يعني بالآخر روايته إمام أبو حنيفة بالله. وقال قوم بل ترث كانت في العدة أو لم تكن تزوجت أم لم تتزوج. ما الله إمام مالك ليس وتخمى الكتاب başta ayet tigib bo'lgan taqdirda aşağı miras eliyordu. وسبب الخلاف اختلاف في وجوب العمل بسد الذرائع. Hazır bir yerdeki talaştaşının menbaasını maalesef sebbi ziraya diyen kaidine tutup şunu emel kılamdı, kılmamdı. Usul tutarken kaiden. Mesela usul gırıp da kaldı. وذلك أنه لما كان المريض يتهم في أن يكون إنما طلق في مرضه زوجته ليقطع حظها من الميراث. Niçin diyen çağda bu kisel adam, eğer kisel olup adam, ayalını mirastan mahrum kılış niyetinde talak kılıp etken buluş mümkün de gumanlık qarıldığın boğaçqa mesele şunu kelib chiqdi dedi. Faman qala bi saddi zara'i awjaba mirataha. Saddi zara'i amal qilimiz deganlar miras iliyurdi bu ayol dedi.
Elbet neresi ölüyordu diyorlar, vakit belirleşse üzere tutulaştı, iddet işi de olsun, iddet tükendik anmaydı dedi. Yok, iddet tükendik o ayet kişi anmaydı dedi. Yani bazı ayet ekken bozma oldu dedi. وَمَنْ لَمْ يَقُلْ بِسَدِّ الذَّرَائِعِ وَلَحَظَ وُجُوبَ الطَّلَاقِ لَمْ يُوجِبْ لَهَا مِيرَاثًا. Yani seddi zara'ını anmayman derler İmam Şafii deyim mesela. Bu talak bulap ketken, talak dedi ma, talak buldu şu çağda. Bunda olan iken miras anmaydı o. Dep taraf. Lahada. Yani talak bulup ketkenlikige şunu göz tuttu deydi. Lahada. Lahada diyen mülahazı kıldı. Ma şunun kalam kardı demekçi. Karasının eret tilden ne tuturu var. Biz haddaka diyen tikilip bunda karasını deyimiz. Lahada diyen da gözü çıkıp kaldı yanında göz tuttu diyen deyim. Hani rana diyen bunda gözünün kırdı karaş. Nazara aş hemmesin derecesi var. İsteşrefe, tatallaa diyen de her konular var. Demek bu şu talak bulap buldu diyen muşuna göz tuttular. Tutkan bolsa o çağda miras alanmaydı dedi. Ve derken enne hâzihi tâife tekul. İn kâne talak kad vaka. Yani muşu talak bulap buldu diyenler derken eğer talak düşüp ketken bolsa bu başka bütün ahkamlarıyla birine düşüş gerek o. Şunu derken talak düştü mü düşmedi mi? Ya düştü de ya düşmedi diye. Talak düştü desem bu talak düşken deken de bayin olgan deken miras almaydı degen gep çıkıdı o. Adeti bu sak adam bolsa endi talak qilgan bo'lsa, bayin qilgan bo'lsa, boshqa jihatdan bulamdi bo'lmasa, talak bayin bo'lib ketdi, o'zligisi munosib qilmadi deydi. Miras olmaydi degan gap chiqadi. Yani sak holatda endi talak qilib, bayin qilib, kim o'lib ketgan bo'lsa, miras olmaydi deydi. Davomki bu kasal holatda talak tushgan ekan, o'xshashmi shunga deydi. Yandan qalu innahu la yarituha in matat. Endi ayol o'lib ketgan ahvolchimi shunda? Er kasallik qilib, talak qilib o'tibdi. Yani er o'landi kelsa, ayol o'lib ketib qoldi ahvol bor. Chunki ajal degan shunday. Bu chaqda sen ayol saqqaga ahvolda erdan miras oldi degandan, endi ayol o'lib ketib qolsa, bu er ayolni miras ololmaydi deysan hamsa, nima ish? Er xotinlik munosabati ba'zan kelish kerak deydi. Va in kana lam yaqa eğer talak düşmedi dep qalsang, ma bayatdan talak düştü degan, talak düşmedi degan bo'lsang, tazawwuja baqiyatun bi jami' ahkamiha. Unda er xotinlik bütün ahkamlarning ba'olda. Eğer ayol o'lib ketsa, er ayolning miras olish kerak bo'lsa, wala budda li khusumi min ahad al-jawabayn. Bunun qartamda miras ola oladi deganlar, ikki javobdan birisini berish kerak. Uning boshqa javob yo'q deydi. Li'annahu ya'sur an yuqala inna fi ash-shara' naw'an min at-talaq tujad lahu bazı ahkam-ı talak ve bazı ahkam-ı zavciye. Çünkü şeriattan da bir xil talak var. Bu talakta er xotinlikning mazmuni var. Yani ajra qaldiq var. Ajrashib ketgan degan ma'nim var. Bunda bir o'ttirib qolgan bir talak var. Deyalsan oldu. Unda deyilmaysan. Unda deyish mumkin emas. Unda mumkinmi, mumkin emasmi? Yani talak ekan. Er xotinlikning ajratmasi bor ekan buni. Ham talak emas. Bormi yo'qmi? Talak racide. Ba. Ya hadi talak racide var. Bayin değil ama. Ba. Ve a'saru min zalika el-qawl bil-farq beyne en yasihha ev la yasih. Hem de bu talak to'g'ri bo'ldi degan bilan to'g'ri bo'lmadi deganning farqidir. Hali xuddi talak bo'lgan bo'lsa, bo'lmagandek gap qilyapsa, farqini bayon qilsa, farqini bayon bermaydi deydi. Yana da yakun talaqan mawquful hukm ila en yasihha ev la yasih. Bu xuddi o'xshaysa adam saqaysa talak bulduğun, öyle ki talak bulmaydıgan, demek aşağıdanın kesilini saqaymaslığa qarashliq bir talaqdek bo'lib qoldi bu. Muallaqdek bo'lib qoldi deydi. Ve hada kulluhu mimma ya'suru al-qawl bihi fi ash-shara'. Yani şeriatda ters bunda deyish. Yani da o'ttirib qolgan bir talaq var. Bunda deyish ters deydi. Nima shunda tersmi, ters emasmi? Nima uchun er o'lib ketsa ayol miras oladi dedi. Ayol o'lib ketsa er miras ololmaydi dedi deganga javob bor. Bunun cevabı olsa, ya yo'q gapmi. Er ayolni mirasdan mahrum qilish maqsadi bilan qarlangan odam. Yani gumonli qilingan odam. Lekin ayol unda o'zi o'lib ketgan ahvolda uni erini mirasdan mahrum qilmay degan unda maqsad bo'lamdi, unda qarlanmaydi. Mesela er hozir ayolni zaxmlantiribdi, yarlantiribdi deydi. Yarlandirgandan keyin er o'lib ketib qolibdi. Miras ilyurdi deydi. Agar ayol o'lib ketgan bo'lsa, er miras alınmaydı. Çünkü bu hozir qatilda ko'rib qoldi. Demak, kasal vaqtida ayolning haqqini yo'qotilmaydi. Isqot qilib o'tilmaydi. Xuddi masalan, fahimda kasal holatda butun milni birisiga berib ta'limda,
Öğretemeydi. Ve şeriatta şunga o'xshaydigan ahvollar bor edi. Jumhurning bo'lsa, shariatda ana bu kisalardan o'zing bilma mas'uliyati o'zing bila. Ya o'zing bila emas deb baqasiz, o'zing bila emas demaydi. O'zing bila bo'lgandan to'liq o'qib yetamdan siytudi dedi. Lekin ashunda ig'ir kisal holatda varisini mahrum qilish uchun butun milni qattiq birisiga hiba qilib bervatdim deyalamda demaydi. U odam taqib qolsa, hibisi hisob qildi. Tamam? Agar bu o'lib ketib qolsa, ya ishdan bir doirasida hibingiz hisob bo'lsin, qolgani mavasini haqida bermaymisin. Ve şeriatta indaş var. Demek ayol o'zining haqqini tushirishga rozi bo'lmagan ahol. Hozir ayolning haqqini cheklayotmoqchi. Ayolning beshiga qiladigan ziyonni to'xtatib qo'yish uchun shariat nimaning huquqini qo'ldan bo'ldi ayolning. Chunki hozir ayolning haqqini bekor qilayotmoqchi. Walakin innama anisal qaiduna bihi, yani jumhur, Meres alalay diyorlar. Nimaga tayandaysa annahu fatwa Osman ve Ömer radıyallahu anhuma hatta za'atul maliki annahu icma' sahaba. Meres alalay diyorlar. Hazreti Osman'ın, Hazreti Ömer'lerinki fatvasına tayandı. Yani Osman ve Ömer digini qarandı ama Ömer ibn Abdülaziz bo'lishi mumkin. Ömer'den rivayet var to'g'ri. Lekin Hazreti Osman'dan bakrak mashhur rivayet var. Demek bir yerde hazır meyada icma deb götürüp çıkar. İcma var ama meselede bunun delil kıyına hazır icma. Bu icmanın bayanı mı? Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh evir kisel olan çağda. Ayağını talak kılıp tutken. Tumadır binti Asbaq el-Kelbiye. Şunu talak kılıp etkendiken o ayal iddet taşkızatkan çağda iddet işide Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh vefat olup gitti. Ketkende andın Hazreti Osman bu ayalımı miras alalaydı o da hüküm koygan. Ha miras alayda hüküm kıygandan keyin u ayal o'zining haqqi uchun boshqa varislardan sülülüşüp 80 mingni elib razılab chiqatdi. Bu taharruj masalasi. Ma ikkinchi masala miras gapma. Lekin aşı miras alaydigan varis degandan keyin andın tasallumatsiz kildi. Bu miras alamagan adam sülülüşüp mashhurlar andın özgürlüğüme diyemeydin. Demek hazır Hazreti Osman ayal miras alalayda hüküm kıygan. Şu çağda sahabelerimizi kat sahabel battı. itiraz olmadı. Şu iş böyle gitti. Bu bir xil icma. ولا معنى لقولهم فإن الخلاف فيه عن ابن الزبير مشهور. Lekin bularning da icma deb turvag'ini taza jalliq emas yoki o'rinsiz debdi. Nima uchun? Abdullah ibn Zubayr'ninki bunun başqacha qarshi fikrda bo'lganligi mashhur deydi. Ibn Zubayr nima deyotgan? Warrasa Osman tumadir, walau kuntu ana lam uwarrisha. Hazreti Osman tumadirga miras bilapadi. Agar men o'rnim bo'lgan bo'lsam, miras vermaydim uningga. Miras tegmaydi degan qarshim bor demakchi, Hozir ijmoning belgi tepatidar. Mana sahabidan bilsa, bumi 5-xalifa bo'lgan. Mekkede xalifa deb e'lon qilib, bayat qilinib 5-xalifa Abdullah ibn Zubayr. Demak, ma xalifaning bo'lsa, buni qarshi keldigan, qanday ijmo var bu yerda? Ijmo degan musabim ma'qul kelgan degan gapdi bu demakchi. Lekin mushu xilaf hozir ijmoni belgi tepalarimiz ijmo deb qaragan taqdirda İmam Quduriy undar devri unga. Bu gapga Ibn Zubayr mashhur so'zlarida muxolif kelganligi hammadan bildigan bir voqelik tursa, qanday ijmo bo'ldi deganga unda debdi. قال الخضري ابن الزبير قال هذا بعد معاوية في إمارته. معاوية كين خليفة الله. Özde خليفة olan çağ diyen söz mü bu? Vel icma'u sabaka kavlahu. Hazreti Osman'ın zamanında icma bulup buldu. ولم يكن ابن الزبير ممن يجتهد مع عمر وعثمان وعلي وعائشة. Demek İbn Zübeyir kim? Osman, Ömer, Ayşe bu kim? Yani Hazreti Osman'dan, Hazreti Ömer'den, Ayşe'nin aldı da İbn Zübeyir bir kişi bala. Ayşe icma bo'lgan çağda. Yani bu sığar sahabe qatariki, ne oldu ki? Mani seçti olmadığı aşaması bu. Quduri. Yani mezhep alimlerden İmam Quduri وإنما قال هذا بعد مضي عصرهم فالإجماع سبقه. Demek Hazreti Ayşe, Hazreti Osman, Ömer şu bağ çağda icma bo'lgan, icma bo'lib o'tib ketib bo'lgandan keyin degan so'z ma bu. Icma vaqasi bo'lib bo'ldi. Undan keyin hamda bu usulli masalaga bir taqildi yani. Bir icma bo'lgandan keyin o icma qarta boshqa bir fikrda bo'lish mumkin emasmi? Yani bir so'zni bir xil qarashni paydo qilish bo'lamdi bo'lmam degan bir masala. Demak hozir Ibn Zubayrninki qarshiligi ijmoni zidlanmaydi deb qaramoqchi.
وأما من رأى أنها ترث في العدة أمد إدة إشباع براس الله لا يدود يمش أبو حنيفة ثوري يعني إمام أحمد غير المشهور روايات مش كلا فلأن العدة عنده من بعض أحكام الزوجية ورقبقه الخطلقة ستشفق أحكام نمبره وكأنه شبهها بالمطلقة الرجعية راجعي مطلقة وشتقن بوش ممكن وروي هذا القول عن عمر وعن عائشة يعني مش إدت إشدة بوسا مرس الله لا يدو ديان قراش حزت عمر دين عائشة دين يعني ابن مسعود علي أبي بن كعب ابن عمر ابن عباس وعروة بن الزبير لادن رواية الغان أبو حنيفة قرشة وشو تنرغن صاحب رواية الغان بوانسن آية كشو وأما من اشترط في توريثها ما لم تتزوج شو إمام أحمد نعم مشهور قرشة ابن أبي ليلى قرشة tegmigan holatda bo'lsa, nesil o'tgan bo'lsa-mu, miras alolaydi degan qaror fa innahu lahada fi zalika ijma'ul muslimin ala anna al-mar'ata al-wahida la tarithu zawjayn. Bu bir ijmo' tayinibdi. Ya'ni buni ko'z tutqini, yoki nazar tegini nima esa, bir ayol bir vaqt ikki adim miras alolaydi bo'lsa, olmaydi. Buni hammalar ittifoqmas ittifoq. Unda ekan, ma keyingi ardin miras oladi bu. هم هذا الله هم هذا الله ده شوف مش ولكون التهمة هي العلة عند الذين أوجبوا الميراث ولكون ينا bu miras alalaydı diyorlar. Nime tayanğanta? Hazır ayağını mirastan mahrum kılmakçı. Biz şunda gumandar da qırdık bunu. İşinemmidi. Yaman niyetiba deb qirgan bo'g'ashqa, lekin bu necha muddat o'tib, bu iddat to'shab, orliqli vaqt o'tib, aytekkan holat bo'lsa, bu odamning unda yomon niyati bilan taloq qilganligi chiqmaydi bu yerda. Demak, shu iddat to'shishi odam o'lmagan degan parada. O'lmadi. Keyin iddat to'shab, orliqli bir vaqt o'tib, yana bir aytekkan holatda u odam unda o'ldi demak. Yo'q, mujna uzun yotgan odam unda ölsem miras alamızın da bundan kılmaydı o. Töhmet acizleşiyordu demek. Vaktalafu idâ talabat yiyet talak. Hem de bu kesel çağda talak buluyordu mutlu. Ayağımda oturup bakıp bu kesel köpseden kaçak hizmetini kılama, talakını verse der. Talak kıygan bolsa, ya ki iri özağını ihtiyarı eğer talak bulup oturursan kıtanı veray. Ya özağını talak kılıp diye. Ha yukarıda temliki talak diyendey. Aynı ihtiyarlığım bıraktan. Ben bundaki ağırlığa yetip kaldım. Daima bunda oturup olamayman desem ben seni bağlap duramayman degandek. Bunda degan bo'lsa, şundan bu ayalandım mı bo'ldi men. Özüm talak qildim deb chiqatgan bo'lsa, o'zining roziligidan qilgan talak bo'ldi. Nima? Bunda ahvolda cho'q dedi. Bayatında miras alalaydı deganimiz, ma ayolning ixtiyorligi yo'q. Mirasini olamay qilishda erninki yomon niyati aralashib qoldi. degan top. Endi mahalatda yomon niyat aralashmagan bo'ldi mana. Buni nima deysa, faqal Abu Hanifa, ya'ni Shafi'mi bormishda, Ahmadmi fi rivoya, la taritu asla. Demak, bu yerda tuhmat yo'q hozir. Al-Qutullah munosib uzildi, miras olmaydi debdi. Va farraqa al-Awza'i bayna at-tamlik va at-talaq. Demak, Awza'i tamlik hoti bilan talaq hotini ayirdi. Laysa al-miras fi at-tamlik va laha fi at-talaq. Talaq ahvolida miras olaydi, lekin tamlik ahvolida miras olmaydi deb. Chunki talaq hozir erning og'zidan chiqqan so'z. Tamlik bo'lsa, ixtiyorlik birdi, ayol o'z-o'zi talaq qilgandek qildi. Va sawwa malikun fi zalika kulli hatta laqad qal in matat la yarithuha va tarithu hiya in matat. İmam Malik hamda hammasi o'xshash debdi. İmam Malik bilan İmam Ahmad fi rivoya. Agar bunda ahvolda ayol kishi o'lib ketib qolsa, ermi miras olmaydi. Agar er o'lib qolsa miras olaydi debdi. Va hada muxalifun lil usul jidda. Usul qoidaga beklam xilaf keladi dedi. Yani usul qoida agar miras olaydigan bo'lsa, yana tuhmat yo'q bo'lgan ekan, ma o'lib ketgan taqdirda ma anında miras olsa, o'lib ketgan ahvolda bu undan g'ash kerakda. Demek ma degan keyingi qarash bu usul qoidaga intayin xilaf. Yani o'zing Maliki mazhabni hozir tanqid qilyapti. Vallohu a'lamu bis-savab. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.